Ort hamma narsani, to'yga kech qoldik. Ortyapman-ku. Tezlash. Ye, Hofiz. Bir minut to'xtang, Ye, sizga ham gapim bor. qishloq, To'yga qalaysiz? ketyapsiz, Hofiz. Ha, to'y bor edi qo'shni qishloqda. To'yga ketayotgan bo'lsangiz, sizga bir iltimosim bor. Aha. Nima iltimos ekan? O'lan aytsangiz, jo'shib aytavering. G'am alamim qo'shib aytavering. Endi armon yorni visoli, Hofiz. Ismimni ham qo'shib aytavering. Dardim aytib yorildim bugun, o'z yog'imda qovrildim bugun. Ichmaymanlik mast bo'ldim bugun, ismimni ham qo'shib aytavering. Qoyilmasman otasiga ham, besh ketmadim xolasiga ham, yosh deb aytgan ya onasiga ham, ismimni ham qo'shib aytavering. O'lan aytsiz jo'shib aytavering, g'am alamim to'kib aytavering. Endi armon yorni visoli, ismimni ham qo'shib aytavering. Ismimni ham qo'shib aytavering. Tushundingiz a? Ishqida yonib kuyganimni, ham tirilib ham o'lganimni, hamma bildi-ku sevganimni, ismimni ham qo'shib aytavering. Aytib bering endi hammasin, qulog'imda qolgan tamg'asin, Jasurjonni hamma tanisin, ismimni ham qo'shib aytavering. O'lan aytsiz jo'shib aytavering, g'am alamim to'kib aytavering. Endi armon yorni visoli, ismimni ham qo'shib aytavering. Ismimni ham qo'shib aytavering. Tushundingiz a? Tupurdimay va'dasiga ham, bormayman hech ko'chasiga ham, tomi qiyshiq o'ychasiga ham, ismimni ham qo'shib aytavering. O'lan aytsiz jo'shib aytavering, hasratlarim to'kib aytavering. Endi armon yorni visoli, ismimni ham qo'shib aytavering. O'lan aytsiz jo'shib aytavering, g'am alamim to'kib aytavering. Endi armon yorni visoli, ismimni ham qo'shib aytavering. Ismimni ham qo'shib aytavering. Tushundingiz a? Bechorani ichida dardi ko'p ekan a? Ha, nimasini aytasiz? Soat necha bo'ldi? To'yga kech qoldik-ku. Hayg'ay o'lan, jon o'lan, ulan chiqiz, yor yor. Aniq qo'shiq ham tayyor.